Havo ishqibozlari. Mana mashinamiz tayyor bo'ldi. Yili 2010, korobkalari 10 talik, gazlar qo'yilgan. Mana mashinamizni holati, ishlab turishlari, yurib turishlari. Mana balonlari 100% yangi, 10 ta baloni ham yangi. 100% 10 ta balonni hammasi yangi. Mana mashinamizni holati. Задний мост, korobka uvillash, chiyillash holatlari yo'q. Motorimiz moy yeyish расход lari yo'q. Motorimiz ishlab turishlari yaxshi. Mashinamiz qarzdorligi, bank mank hech narsa taqiq paqiqi yo'q. Dokumentidan muammo yo'q. Yili 2010. Mana. 37 000 deyapmiz, kelishtirib beramiz. O'tadigan joyi bor, savdolashadigan joyi bor. Mana 10 ta balonni hammasi yangi. Mana gaz ballonlari, mana oldi ballonlari, mana motorni ishlab turishlari, mana oldi holatlari, mana kabinka holatlari, chetki hammasi. Hozir sizga salon holatini ko'rsataman. Salon holatiga hali uncha ishlov berolmadik. Salon holati пока нормальный holatida. Mana salon holatlari, mana nima yo'g'i ishlayapti. Mana salon holatlari пока hali salon holatiga ishlov berolmadik. Endi xudo xohlasa.